Buxoroda Abukamga prank. Abuka, kechiring, aka. Bo'loqo. Ha, chiqonman. Qoch, qoch, qoch. Qattifon qilib yuboramiz o'shanga. Nima deb olamiz? O'sha Abukamga prank qilaman deyman-da. Bugun prank qilaman-u, kechroq. Abukam bilan hozir Buxoroga yetib keldik, o'rtoqlar. Iftorlikdan keyin Abukamga shunaqa prank qilaman. Tayyormisiz? Oxirigacha ketdik. Bo'ldi. Sekinroq yuraver, vaqtli borib o'tirmaymiz-u kutib. Borib kutib o'tirsa nima qiladi? Xo'p, Qiladigan ishimiz yo'q, u baribir borib o'tiramiz o'sha yerda. Hop. Qiynalyaptilar. Yorallar endi. Etsangiz uradilar rostdan. Etingda qoching. Hojat ketdilarmi hozir? Yo'q. Abuka, qulog'imga kley yopishtiruvdingiz-u? Rashod bo'ldik. Rashu? Rashod bo'ldi aka. Nazar. Ha, Toshib ketdi deb o'yladim man. Tualetga kiring yana. Urmayman. Ay, ay, voy, voy. Yana bitta kirib chayib chiqing undan ko'ra. O'tirganda bo'lmaydi. 10-15 marta chayish kerak-da uni. Chayib. Xafa emassiz-ku, to'g'rimi? Navoiyda gaplashamiz. Ya, xafa emasman deng. Navoiyda gaplashamiz. Bo'pti, hop.